Erta bilan nonushtamiz tayyor, obedimiz tayyor, kechqurun tayyor. Shu kechikib qolsa-chi? Kechqurun ishdan keldik, ovqat hali endi boshlayotgan ekan. Tasavvur, qorin och. Nima deymiz? Nima deymiz? Nima desak deymiz? Xo'p, u kechikibdi. Ovqat qilmay qo'ysa nima qilamiz? Qani aytingchi, ovqat yo'q. Gazli o'chiq, qozonlar og'zini ochib yotibdi. Nima deymiz? A, bo'pti-da. Deymizmi? Yo, birodarlar. Nima desak deymiz? Mayli 6 million emas, bir 4 million oylik beryapmizmi ovqatimizni pishirib berganiga? Bolamizni kim tug'ib, kim yuvib, kim qarayapti? Kechqurun qarasaz ham xotinimiz bolamizga qaragan tagini toz. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Bir yıldan beri davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Mening ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. Inshaalloh. Degan qachon qarasaz ko'kragini bergan, qornini to'yg'izyapti. Kim qancha pul beryapti shu bolani katta qilayotganiga ayting. Kirimiz yuvilgan, dazmollangan, tugmasi qadalgan, hammasi joyida. Kim pul beryapti? Nafsibatlar bor. Halol nikohida turib, fohisha bilan nafsini qondirayotganlar bor. O'shanga ham savobga deyotgani yo'q, fohisha mayli duo qilib qo'yarsiz deyotgani yo'q. Pul beryapti unga. 300 ming, 500 ming, balki undan ham ko'pdir. Bitta erkak halol nikohidagi ayol bilan bir oyda 10 marta jinsiy munosabatda bo'lsa, 10 marta 300 dan bo'lganda ham 3 million bo'ladimi? Kim beryapti 300 ming pulni? Mana, sen meni nafsimni qondirding. A, u pul olsa xotinimizni fohishadan nima farqi bo'ladi? Qarib 10 million, 15 million pul turadi ayolimizni qilayotgan xizmati. Biz 150 ming ham bermaymiz. Pul so'rasang-chi? O shunaqalar bor, fohishani o restoranlarga olib boradi, zo'r zo'r ovqatlarni olib beradi, quyuq suyug'ini qilib beradi. Hali otasini olib bormagan, hali xotinini olib bormagan u restoranga. Ko'yni tusaganini olib beryapti. U kecha birov bilan, ertaga birov bilan yotadigan fohisha edi u. O'shanga qilayotgan xarajatni xotiniga qilmaydigan pastkashlar.